Yana bizga qo'l urib qo'ymasin yo biz qo'l urib qo'ymaylik deb o'zimizni ehtiyot qilyapmiz. Jinoyatga qo'l urmaylik deb. İltimos sizlardan 26 avgust günge biz xudo xolasa shu arizamizni inobatga olib bizga yordam bermasalaring biz o'zimizni nima qilsak qilamiz endi jonimizdan to'y. Sizga ishonamiz, boshqa hech kimga ishonmaymiz. Oila a'zolarim bilan hozir biz sarson bo'lib yuribmiz. 4ta 3ta kelin, 4ta xo'jali bitta uyda yashab, bir-birini go'shiri yeyishyapti kelinlar. Oltari tumani Jarqo'rg'on ko'chasi. Men o'zimni nomimdagi uyga o'zim kira olmayapman. Toshpolat va Hayitxon valimlar meni uyimga kirgizaman deb ijroyam, prokuroram hammasi meni aldashib, ertaga kirgizaman, indinga kirgizaman deb bizni aldashib beganalarni kirgizishib qo'ydi. Oila a'zolarim bilan hozir biz sarson bo'lib yuribmiz. 4ta 3ta kelin, 4ta xo'jali bitta uyda yashab, bir-birini go'shiri yeyishyapti kelinlar. Shu arizamizni inobatga olib bizga yordam bermasalaring biz o'zimizni nima qilsak qilamiz endi jonimizdan to'y juma kuni ijro bizning hammasi o'sha o'zimni o'z egalik qila olmayapman o'zimni uyimga olib kirishlar. Assalomu alaykum hurmatli muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev hurmatli prezidentimiz biz sizga ishonamiz boshqa hech kimga ishonmaymiz. Mana 10ta joyga ariza yozganmiz 15 avgust kuni. Onam ikkovimiz arizalarni chiroyli qilib pochta orqali tarqatib kelganmiz. Hech kim bizga yordam bermayapti. Muhtaram prezidentimiz sizga ishonamiz. Prokurorlari ham hech qanday gapini ustidan chiqib bizga va'da berdi, va'dasini ustidan chiqmadi. Farg'ona viloyat MIB boshlig'i To'lqin aka sizga bu murojaatim, siz ham gapingizni ustidan chiqmadingiz. O'sha kuni kechpayi, to'g'ri tushuning To'lqin aka, Oltariq MIB boshliqlarini chaqiryapsiz. Gapni aqaynaltiryapsiz, baqaynaltiryapsiz. 2021-yilda 5-noyabrda sud qarori bu qaror emas, bu to'xtatilgan deyapsiz To'lqin aka. Sud hali kuchida turibdi deb sizga juda ko'p marotaba aytdim. To'lqin aka, o'sha yerda xodimlaringizni oldida juda ko'p savol berdim. Xo'p, meni kameraga oylar dedim To'lqin aka. Bu sizga murojaatim To'lqin aka, to'g'ri tushuning. Sizda bo'yiningizda shu mas'uliyatni sizlar sezmadilaring To'lqin aka. Ikkinchi murojaatim Oltariq majburiy ijro boshlig'i Zafar Yo'lbarsovga. Zafarjon, bu ham sizga. Sizlarni qo'llaringdan kelmayapti. Sizlar bizda oldadilaring. Sizlar 4 avgust kuni hech narsadan hech narsa yo'q ijroni qilyapsizlar. Qarzdorni qo'shnisinikiga ko'chdi olib kiryapsizlar, pechatlayapsizlar. Oradan 7 avgust kuni olib kiramiz, olib kiramiz. Ataylab juma shanbini qildilaring, shanba yakshanbini qilib turib, qarzdorlar uyga olib kirgizib qo'yapsizlar. To'lqin aka, bu savollarimga siz javob berishingiz kerak. Qahramon aka, majburiy ijro zami sizga ham bu. Mas'uliyatni umuman sezmayapsizlar. Jonimizdan to'ydik. Shu viloyat majburiy ijro byurosidan mana arizalarga hali hech qanday natija yo'q. Bu arizalar yo'lda qolib ketmadimi? Yo bu shpanergalarga yo bir chekalarga irg'itib qo'yilmadimi? 26 avgust kuni biz oilamiz bilan o'zimizni huquqiy mulkimizga kiramiz. Agarda birorta odam biz kirishimizga to'sqinchilik qilib, jinoyatchilikni qilsa, viloyat prokurorida kurator Obid aka degan ismlik Qahramon aka viloyat majburiy ijro zamini xonasiga chaqirtirib, Oltariq tuman prokuror zamiga telefon qilib aytgan. Oltariq tuman prokuror zami Furqatjon, iltimos, sizlar bu jinoyatchilik bo'lmasligi uchun oldini olishlaringni so'rayman. Agarda birorta jinoyat javobgarlik bo'lsa, bunda kim javob beradi deb Obid aka Qahramon akaga o'sha yerda xonasida o'tirgan Jasurbek, shu MIBni viloyatni kurator boshlig'i shu yerda o'tirganimizda Obidjon aka iltimos qilgan. Biz ogohlantiryapmiz, agar ertaga bizda yomon niyat yo'q, yaxshilikcha o'zimizni mana onamni nomidagi uyga kiramiz. Agarda bizga birortasi pichoq o'qtanib
ya birerte bir noxşli haber bo'lsa, bunga iltimoslardan Oltiariq tuman prokuraturasi, Oltiariq tuman IB boshliqlari iltimoslardan biz zerikdik. Mana mana shu uyimizda 3ta kelin, biz 4ta xo'jalik shetda yashaymiz. Bizda uyimizga kirib olishdi bular, hali bir hech qanday biz kirgani xijolat bo'yapti. Sababi to'g'ri tushuninglar. Yana bizga qo'l urib qo'ymasin yo biz qo'l urib qo'ymaylik deb o'zimizni ehtiyot qilyapmiz. Jinoyatga qo'l urmaylik deb. İltimos sizlardan 26 avgust günge biz xudo xolasa aşı Oltiariq MFI Jarqo'rg'on MFI'de 52 uyda şu onamni nomidagi uyga kiramiz. Yaxshi niyatda.